Assalamu alaikum. Oynayın cehanede yaşlarını sözler. Aş bilsin ne ezazlar. Biz getir mülgeller. Bugünkü tam namı röyhatı bilen tanışış tülagide türgeller. Ama mısız? Demek bu amat ingiz. Vardan mısız? Bu ise baht ingiz. Hop, ve nihayet sıpı topuldu. Yol yürüp, mol yürüp tavanım taldı. Xullas bugun soqoq qishlog'ining tandir qozonida pishiramiz. Osh ovqatlarning zo'rini evaziga tan vujudimiz, dimog'imiz totadi. Toza havo huzurini. Nima deysiz, shu bahorning havosining bir anfeli chatoqdi. Bir avzoyi buziladi, bir qarasangiz quyosh tirjayib suziladi. Bahorning barakali poyqadami yoqadida yurakka. Endi belkurak ketmon dastyorimiz xizmat yo'q qor kurakka. Hali ko'klamoy chevarlik qilib, dov daraxtlar egniga kiydiradi yashil libos. Bugungi taomlarimiz pishib olgunicha jalang javlon urmasin deya ob-havoga qilamizda iltimos. Sovuq savalashidan qochib to'r devor ichida issiqqini tandir pinjida o'tiraverib zerikkanmidingiz? Biz ham xuddi shunday. Ayoz alvido deyishi bilan shoshdik, chopdik tabiat qo'yniga. Bugun yoshlar telekanali koshonasidan aslo uzoqlashmang, bizdan olisga ketmang. Sababi tansiq osh-ovqatlarni pishirish tilagida o'choq o'rindig'iga qozonni taklif etamiz. Kabobxo'rlik qilish niyatida esa qo'raning qo'ynini, quchog'ini, qornini ko'mir bilan to'ldiramiz va ismaloqli somsa yeyish qarorida tandirning tinkasini quritamiz. Kovushini kiyishi bilan, etagini ko'klam ko'katlari bilan to'ldirib, bahoroy kelishi bilan so'lim soqoq qishlog'idagi tandirning tinimi bo'lmaydi. 7 mahallaga desak, yo'q, bu kam, bu oz. 7000 mahallaga dovrug'i yetgan, sara ko'klar solingan asl mador somsa faqat soqoqda. Yuzida fayzu nurdan pardozi bor. Tanishga ham, notanishga ham mehri tayyor bu yerlik, bu go'shalik odamlarning niyati somsa unidek pok, oqda. Bizning bugungi oshpaz akamiz ham ular qatorida borlar. Ism shariflari Mir Ilyos, Mir Jalilov. Yuragida oshpazlikka, somsapazlikka, kabobpazlikka mehri, kapkir cho'michida esa totli tam degan sehri bor akamiz mador somsaga xamir qorib ishga unnadilar. Xamir tingunicha ko'klam ko'katlari to'g'ralishga ko'nadilar. Ko'katlar ham aytsa kerak-da, odamlarga osh bo'lgan afzal maqbul obro. Yo'qsa qo'y qo'zilarning tovog'idamiz, keyin tomog'idamiz deya. Mador somsaning xamiriga bir dasturxon masalliq kerak emas. Somsa soniga, ko'klar miqdoriga qarab, suv, tuz, unning o'zi bilan xamir hosil bo'ladi. Ko'k qiymaga, tabingizga qarab, ismaloq, jag'jag', otquloq, mador ko'katlarini qo'shasiz. Har ko'klamni ko'klarga ko'ngil bersangiz, kasalliklar kaltagidan qochasiz. Mador somsaga oq piyoz ham kerak. Afsuski, ko'klarga do'st-dugonasan deya ko'k piyoz qo'sholmaymiz somsaga. Nomiga yarashi qachon mador somsa mador bo'ladi. Qiymaga dumba yog'i tomsagar. Ko'k qiymaning namagini og'izga yoqar qilib bo'lganimizdan keyin xamirdan yong'oqdek shaklda zuvalachalar uziladi. Jovaning say harakati bilan zuvalachalar ochilib bo'ladi kulcha. Keyin jova yana javlon uradi. Evaziga kulcha yoyiladi. O'rtacha kattalikdagi lochira bo'lguncha likopdek ochilgan xamirning yarmiga ko'k uyumni uyamiz.
Somsani jimjimador qilib emas, odmiroq etib tugamiz. Mador somsani pason qilib emas, serdarmon qilib pishirish muhim. Tandirga topshirishdan avval somsa betiga surilmaydi tuxum. Somsani tugib berganlari uchun Mir Ilyos akaga tashakkur aytamiz. Ularni xontaxta qoshida qoldirib, tandir tepasiga bir o'zimiz ketamiz. Keling, tandir bizga peshvoz chiqishidan oldin kashnich haqida gaplashamiz. Kashnich darmoni g'ich-g'ich, o'zi bir yillik o'simlik turkumi. So'rab surishtirsak, soyabon guldoshlar oilasiga mansub emish. Kashnichning o'zi mening qahrabo, orzu, orom kabi navlarim bor dermish. Biz uchun hamma kashnich ko'rinadi bir. Kashnich o'simligi ko'kat, urug'i ziravor, zira murich bilan juda ahil. Kashnich sovuqni nazar pisand etmaydi. Shuning uchun erta bahordan to kech kuzgacha ekish mumkin. Tuproq toni tagiga urug'ini to'kish mumkin. Kashnichning barglarida kaliy tuzlari, oqsillar, A, C, B2 vitamin xillari mavjud. Taomingizga kashnich qo'shsangiz, malhamli momiyoga to'yinadi butun vujud. Kashnich faqatgina oshko'k emas, qandolachilikda ham kerak kashnich mazasi. Upeylik ishlab chiqarish sanoatida ham zarurdir shifo shirasi. Bizni so'qoqning suluv somsapazi Muborak opa Anvarova kutib oladilar. Muborak opaning jussalari nozik nihol, lekin bilaklaridagi kuch azamat. Shunga tandir ham miq etmay, olovdan arzdod etmay, somsapazimizga qiladida xizmat. Somsapazimizning bilagini issiq tishlab olmasligi uchun himoyachidir mana bu olov qorakuya surgan yengchasi. Kuyib, yonib qora mag'iz bo'lgan yengcha Muborak opaning bilagini saqlaydi sog'. O'tinlarning taqdirini qarang, bo'lishdi-ya, kul tog'. Muborak opaning aytishlaricha ko'klam chog'i o'zlarining ham tandirlarining ham nafas rostlashga vaqti bo'lmaydi. Bir kunda bir qop un solib xamir qoriladi. Bu xamirdan 1000 ta somsa hozirlanadi. Bitta tandir quchog'iga 20 ta somsa sig'ar ekan. Somsalarning gavdasini ko'ryapsiz-ku, polvon. Muborak opa, tandir issig'idagi har bardoshingiz, har qanoatingiz barakaga, rizqqa, salomatlikka, boylikka aylanaversin. Charchoqqa hech ham quchoq ochmang. Ismaloqli somsaning bir donasini yeb to'ydim demang. Ikkitasini yeb so'ramang sochiq. Uyatni uyiga kuzating, xijolatning gapiga kirmang. Bizning somsapazlarning qo'li biram ochiq. Ismaloqqa ixlos qo'yib 4-5 dona somsani tushirsangiz faqqos. Bilasizmi? 91 yoshda ham tetiksiz. Omon yorga xormay, tolmay xirom aylaysiz. Sizga qarsak chaladi, hatto raqqos. Ismaloq tarkibidagi darmon dorilar xastalikdan xalos bo'laman deya toliqqan immun tizimini tetiklashtiradi, quvvatingizni quvvatlantiradi, ruhiyatingizni ruhlantiradi. Endi men gap qopimni yopay, yo'qsa somsa sovib qoladi. Siz uchun esa so'qoqlik oshpazlarimizning taomnoma ro'yxatlaridan yana bir tansiq taomni topay. Gali kelgan taomimiz cho'ponchani tayyorlash uchun bizga kerak bo'ladi. Go'shtning yaxshisi, yangisi. Cho'ponchaning go'shtini qassob otadan olamiz. Tanishing ismlari Shuhrat aka. So'qoqliklarning ta'riflashlaricha, maqtashlaricha qassob akaning o'zi ham, tarozisi ham to'g'ri so'z ekan. Tosh bossin deb go'sht panasiga yashirmas ekanlar. Suyakning mushtdagina. Siz ham eshitdingizmi? O'choqning xushtagina. Hali hamon xizmatingizda oshpazimiz Mir Ilyos aka. Eng birinchi cho'ponchaning go'shtini bo'laklaydilar. Pichoq tig'ini o'qtalib, go'shtdan keyin mening navbatim deya kartoshka turibdi. Yo'talib. Cho'ponchiga kerak masalliqlar ozgina. Shu kamgina masalliqning ta'mi karomat ko'rsatadi. Evaziga ovqat mazasi sozgina. Cho'poncha yetilguncha o'choq boshidagi havo esa yozgina.
Choponchaga suyakki suyanib turgan, oz-moz dumba yog'i bo'lgan go'sht darkordi. Go'shtdan keyin kartoshka parraklanadi. Qog'ozdan qalinroq etib, kartoshka mazali bo'lib pishadi. Tuzni totib, yog'ini yutib. Bilasizmi, bitta odam o'rtacha hisobda yiliga 70 kg kartoshka tanovvul qilar ekan. Birinchi bor bu ma'lumotni eshitganda, "Yo'g'e, bu gap rostmi, sofmi yoki yolg'on lofmi?" deysiz. Lekin kartoshkaning yana bir nomi ikkinchi non ekanligini eslab, bu ma'lumotni maqullab ishonasiz. Choponchaning go'shti jazlanayotgan vaqtda qozondan eshitilib turish kerak. Jiz, biz, biz, jiz degan ishtaha qitqilar sadolar. Taomni pishirib berishga Sunnatilla aka mas'ullar fidolar. Sunnatilla aka ham soqoqning olg'ir mohir oshpazlaridan. Choponchaning go'shti, kartoshkasi pishib olgunicha biz sizga go'shtning quruq qattiq bo'lib qolmay, shirali, yumshoq, mazali bo'lib pishishi uchun nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida aytmoqchimiz. Eng oddiy maslahat: xarid vaqti go'shtning yumshoq joyini tanlang. Keyingi muhim maslahat esa: go'shtni pishirishdan oldin tuz bilan siylang. Go'shtning ich-ichiga tuz singishi uchun 40 daqiqacha vaqt kerak bo'ladi. Tuzga to'yingan go'sht qozondagi jaziramada qolsa ham shirali sharbatini yo'qotmaydi. Navbatdagi maslahat: muzxonaning mezboniga aylangan go'shtdan taom pishirmoqchi bo'lsangiz, go'shtni to'g'ri usulda eritib olishingiz kerak bo'ladi. Yax bilan yasangan go'shtni qaynoq suvga solsangiz yoki mikroto'lqinli pech issig'ida muzini eritsangiz, o'z-o'zidan bu go'sht bemaza va quruq bo'lib qoladi. Eng yaxshi yo'li: ovqat tayyorlashingizdan 5-6 soat oldin go'shtni muzdekkina xonasidan chiqaring, keyin qozonga chaqiring. Marhamat, choponchani totib mehmonimiz bo'ling. Ovqatimizning mazasi og'zingizda qolib, tunu kun yoshlarda qoling. Ko'klam kelganda keksa yoshning quvvati holdan toyadi. Bahor chog'i hammani charchoq chimchilashi rost, ishga bo'lgan ishtaha yo'qoladi. Bolishni, yostiqni qo'msaydi bosh. Sizga darmon, sizga doridir. Faqatgina tabiat qo'ynida ko'klam ko'katlari qo'shib tayyorlangan tansiq osh. Jag'jag' yeb joningiz kiradi. Otquloqdagi darmondorlar ham buloq-buloq. Otquloq, otquloq deganimga qizigandir otdagi quloq. Ko'kpiyoz tarkibidagi malham moddalar quvvatdir. Darmon deya ichikkanga. Endi men kaldagi ovqat tomon boray. Somsaga to'ydim. Yana taom yo'q deyishmasin kechikkanga. Bu so'lim qishloq quchog'iga xordi xayolda kelgan kishi avvalgi somsa mazasiga oshiqu beqaror bo'ladi. Keyin kabobpazning otasiga deydi rahmat. Mador somsa faqat bahor chog'i hozirlanadi. Soqoq kabobini esa 4 faslda ham topasiz. Chunki kabob pishishi uchun ko'klam yerga to'shash shart emas-da, yashil namat. Biz dumba domboq qiladi degan fikrga qo'shilmaymiz. Dumba tarkibidan xolesterinning ushog'ini ham topa olmaysiz. Budir ma'lumotning to'g'risi. Sarimsoq bo'la oladimi deyapsizmi? Bizga keraksiz vaznning o'g'risi. Ha, bu haqda bir parhezshunoslarning olish kerak ekani suhbatini. Lekin bilamiz, sarimsoq artishning zahmatini. Oqish qizg'ish yaxtaga yopishganda jussasiga. Sarimsoq piyoz mas'uldir kabobimizning xushxor mazasiga. Sarimsoq sevarlarning sochi tavoniga tegadi. Soch to'kilish tashvishi tugar ekan deya bir kunda 5tadan ortiq sarimsoq piyoz tishchasini tishlamang. Kabob go'shti qancha ko'p tuz zira bilan yasanib, ziravorlarni tamshanib, muzlatgich salqinida qora issig'ini sog'inib tursa, kabob lazzatlidir, rosa. Go'shtga tuz zira sarimsoq qatorida suv ham solinishi kerak, yarim kosa. Sig' yasaydigan ustalarning tallari sog', daromadlari tog', barakalari bog' bo'laversin.
Go'shtlar sixga savlat bergandan keyin qaydasan qora deya yo'qlaymiz qorajonni. Qora qo'liga topshiramiz kabobjonni. Faqat avval tuz haqidagi ma'lumotlarni bilib olsak, koni foydadir. Tuz konida ishlaydigan fidoilarga alangali salom, katta rahmat. Tuzsiz pishmaydi oshimiz, nonimiz, tuzga tashna bo'lmaydi. Ishlab tursa tuz konimiz, o'tmish o'lkasida tuz kamyob bo'lgan, noyob bo'lgan, hatto pul birligi sifatida ham qabul qilingan tuz. Tuzi ko'p kiygan kimxob atlas, tuzi oz esa kiygan bo'z. Shuning uchun moziy maydonida tuzga oq oltin, oppoq oltin deya nom ham qo'yib olganlar. Insoniyat atigi 7% tuzni iste'mol qiladi. Qolganlari, ya'ni 93% tuz kimyo sanoatida ishlatiladi. Tabiblarning aytishicha, tuz yeyish vaqti me'yorni bilish, me'yor qoidalarga amal qilish juda muhim. Inson vazni qancha bo'lsa, shuncha miqdordagi tuz odam umrining zavoli bo'lishi mumkin. Tuzdan toting oz-oz. Bu bizdan sizga muhim maslahat, kerakli iltimos. Go'sht sharbati ko'mir kuliga tomsa bormi? Bay bay bay. Kabob isib tumandek tarqab taqillatadi har dimoq darvozasini. Shu totli tutun jim jarchi, tilsiz elchi bo'lib 7 mahallaga yetkazadi kabobning ovozasini. Six issiq qildi lohas. Ko'mir tutuni taqib qilyapti, ola olmayapman nafas deya shivirlasa, bir u tomonga, bir bu tomonga o'g'irlib qimirlasa, kabob pishishiga qolgan bo'ladi, oz fursat. Kabobni vaqtida olmasak, olov oliftalik qilib ovqatimizga qo'yib qo'yishi mumkin. Qora kuya qalamida dastxat. Manzilni bilib oldingiz, atrofni, tabiatni ko'rib, tanib oldingiz. Bugunoq yaqinlar bilan birgalikda qo'l ushlashib tabiat qo'yniga chiqing. Boychechakdan quloqingizga baldoq, binafshadan bo'yningizga bo'yinbog', chishmomadan sochingizga to'g'nog'ich taqing. Buguncha uyga qulf bo'la qolay, ertaga bu rejani amalga oshirarman, indinga kelarman deya aslo paysalga solmang. Unutmang, yoshlardan yoshlik quvvatini, navqironlik zavqini topasiz. Demak, faqat yoshlarda qolasiz.